Hammaga salom, siz bilan iPhone videos 13. Bugun men sizga YouTube'ga joylashtirmoqchi bo'lgan любой videolaringizni ustiga xohlagan rasmlaringizni qo'yishni o'rgataman. Mana masalan bosamiz. To'xtanglar, birinchi masalaga aytmoqchi bo'lganim. Bu YouTube Studio video degan joyiga bosasizlar, videolaringiz chiqadi. O'sha videolarni ustiga bosamiz. Mana yuqorida qalamcha turgan joyim bosamiz. Mana yana videoni yuqorisi qalamcha turgan joyini bosamiz. Va xohlagan rasmingizni qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangiz galereyadan qo'ysangiz bo'ladi. Mana svoy значок degan joydan qo'ysangiz bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling.